Bugun xudo xohlasa 27 fevral sanasiga ko'ra Umid Optimda ne yangiliklar ekan, sizlar bilan birgalikda xudo xohlasa ko'rib chiqamiz. Ag'a, aksiyalarni bir aytib bersangiz. Aksiyadagi kolbasalarimiz hammasidan boyina Umid kolbasasi 30 mingga birini oladilar, ikkini qo'shib beramiz. Keyin Докторский 30 ming so'mga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Severlat 60 ga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Uzbekim 70 mingga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Городской 50 ga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Keyin Arkadagi sosiskalarda ne gap so'zlar? Sosiskalarning kilosi 25 mingdan 40 minggacha bor, har xil assortimentlari bor. Keyin bunday o'zbegim 130 ga birdan oladilar, yana birini qo'shib beramiz. Shirin эстонский kilosi 75 ming so'mdan. Keyin o'zbegimning kichkinasi bor. 60 ga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Azar ham bor, ichida плитка bor. Ichidan 5 ming so'mdan tutib 100 dollargacha pul chiqadi. Yo'q ey. Havo, Ag'a, press go'shti bormi sizlarda? Bor ina. Press go'shtlaringiz ham bor, ey. Hamma narsa bor ina. Холодильникda taqoq qo'yib turib, xudo xohlasa kelasizlar, ko'rib olib ketaverasizlar. Keyin sarlikda, og'zacharda yeysizlar-ku, xudo xohlasa hazat etib bir go'sht bo'lib turadi. Ag'a, bularni bir aytib bersak, indikalarni. Indekamiz ina tandirga pishgan, dudlangan bo'ladi. 1 kilosi 58 ming so'mdan. Kilosi 58 dan, ey. Ha. Bu kolbasa. Bu makro, pakon degan kolbasamiz bo'ladi. Buni kilosi 80 ming so'mdan. 80 ming so'm, ey. Ha. Bo'ldi. Asa ag'a, deshondan ham bor ekan, ey. Bular sizlarniki. Deshondagilardan bir ko'rsatib berib turib, keyin bir manzil tushuntirib bersak. Deshandagilar ham shu ina. Украинский kolbasamiz 55 ga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Городской 50 ga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Doktor Nulluq 50 ga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Чесночный 20 ga birini oladilar, birini qo'shib beramiz. Manzilni bir tushuntirib bersak. Bizning manzil bonimiz 9 etaj bo'ladi, bonimiz Eko Shopping bo'ladi. Eko Shoppingning yanında. Umid Optim 2 yazib qo'yibdi. Kelaverasizlar bemalol ko'rib. Xudo xohlasa kelaverasiz. Aytadilar, kilosina qarasinlar, ichini sifatına qarasinlar, yeb ko'rsinlar, firmasına qarasinlar. Bizaniki Osiyo firma Toshkent, zo'r, sifatli. Kilosini ko'rib bosinlar, arzon hakka yerini, sifatini ko'rib bosinlar, yeb ko'rib bosinlar. Bizaniki sifatli kolbasa. Toshkent Osiyo. Hurmatli obunachilar, bizlar podpiska bosmagan bo'lsangiz, bosib qo'ying. Sizlar uchun foydali narsa chiqarib turibmiz-ku. Videolarimizga like bosing, kommentariyalarga portlat tashlang, xudo xohlasa. Aksiyalarni, bombalarni sizlar uchun ko'rsatib boramiz, xudo xohlasa.